kim onasining ikki ko'zidan o'psa, shu qilgan ishi do'zaxga parda bo'ladi. Sizni bolaligingizda qancha o'pgan va siz qancha o'ptingiz onangizni? Onangiz sizni bolaligingizda o'pganida bunchalar ajrni bilmagan, eshitmagan, faqat muhabbatning tafti ila o'pgan. Sizgacha sizga mujda bor. Siz uchun jannatning xushxabari bor. Siz qancha o'ptingiz? Onajon, otajonim, sizlarning boringiz mening davlatim deb ayta oldingizmi? Chunki shu yerda o'tirgan hammamiz ham bizni dunyoga keltirgan kim? 9 oy qornida ko'tarib mashaqqatlarni ko'targan kim? O'lim bilan olishib dunyoga keltirgan kim?